Koyun sotilgan vaqt gelen birinci kısmı 3 Mart 2024. Hop. Sürerimiz. Kobult'tan. Aga sotildi mi kaydı mı? Neç pul narı görüp kaydı? 9'dan kaydı. Yıl neçi? 15-30-40. Telefon numarası? 291-247-70. Kanalımızda koyalımız aga. Ola digen odan telefon kılar. Görüp. Bana. Hoy barchangiz yarangalar, assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining adminim o'tkiray. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz Buxoro avtomobil bozoridan sotilgan va qaytgan avtomashina narxlarining birinchi qismi bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa 3 mart 2024 yil. Bizni musofir yurtdan yurib ko'rayotgan aka-ukalarimiz oltin boshingiz omon bo'lsin, oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelishlik hammalaringizga nasib ro'zi aylasin deb qolamiz. Videolarimizni o'tkazmasdan ko'rsangizlar, xudo xolasa qidirgan avtomashinalaringizni topishlaringiz mumkin. Narxlar sezilarli darajada arzonlagan, o'zlaringiz ko'rib guvohi bo'lasizlar. Podpiska tugmasini bosishni unutmanglar. Podpiska va obuna tugmasi absolyutni bepul. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga har doimgidek kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Endilikda Tashkent Motors kompaniyasi mana bunaqangi bavr usumidagi yuk avtomashinalarimizni keltirishni yo'lga qo'ygan. Endilikda mana shunaqangi avtomashinalarni xarid qilib siz o'zingizni, oilangizni mana shu o'zimiz ona yurtimizga ham tebratsangiz bo'ladi. Xullas, taklif qilib qolamiz, narxlari arzon. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqa qilsangizlar, Bek Buxoro kanalidan ko'rib xarid qilmoqchiman degan mijozga, obunachimizga aytib o'tganimizdek kompaniya tomonidan sizlarga chegirmalar qilib beriladi. Xullas, metan, propan 100% o'rnatsa bo'ladi. Taklifimiz mana shu hangi avtomashinani egasi bo'lishlik hammalaringizga nasib qilsin. Qani videoga marhamat. Bek Buxoro kanalining Moskva va Moskva oblastida yashovchi obunachilari diqqatiga sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Kim agar Qozog'iston chegarasiga immigratsion to'lgan bo'lsa, kirib chiqmoqchi bo'lsa, Suxrob akamizni xizmatlarini taklif qilamiz. Ko'rib turgan avtomashina bilan siz komfort holatda borib kelishingiz mumkin. Xullas, reyslar har kun bor. Bek Buxoro kanali promokod ekrandagi telefon nomerlarga aloqa chiqib, Bek Buxoro kanalidan ko'rdik desangizlar, akamiz chegirmalar qilib beradilar. Xullas, Suxrob akamiz Buxoroning farzandi. Bek Buxoro kanali tavsiya qiladi. Xo'p, Nexia'yi birdan so'raymiz. Aka sotilib qaytdimi? Nech puldan qaytdi? 4800. Yil necha? 2002. Telefon nomerini tez ayting. 97lik 860-91-97. Davay aka, mayli. Mana Nexia 2, Nexia 1. Sotilib qaytdimi? Tushiringda. Aka sotildim qaytdimi? Qaytdi. Nech puldan qaytdi? 3300. Yil necha? 2008. 2008. Mayli, salomat bo'linglar. Mana Matiz 2008 3300 dan qaytdi. Aka sotildim qaytdimi? Nech puldan qaytdi? 3100. 3100 dan yil necha? Yuravering, telefon nomeringiz. 97-279-4884. Davay aka, mayli, salomat bo'ling. Nexia 1. Va nihoyat Malibu. Sotilim qaytdim Malibu, brat. Yo'q, akajon, obunachilaringizdan chiqsin, srochno akat sotamiz. Bozor nechini ko'rdi? Bozor 15300 ko'rdi akajon. Telefon nomeri sizga. 93lik 600-0050. Davay aka. Avto kreditdan bor, bar teram aka. Davay. Salomat bo'ling. Malibu. Aka sotilim qaytdimi? Nech puldan qaytdi akajon? 3200. Yil necha? Yili 2007. Telefon nomeringizni tezlashtiring. 97-239-0308. Davay aka, mayli, salomat bo'ling. Metani bormi? Metani bor. Matiz. Sotilim qaytdi mi? Qaytdi. Yaxshimisiz? Nech puldan? 7300dan yil necha? 22, 20000 yuro. Telefon nomeringizni tezlashtiring. 90lik 340-77-78. Davay aka, mayli, salomat bo'ling. Labo. Aka sotilim qaytdi mi? Nech puldan qaytdi? 9.5. Yil necha? 19. Telefon nomeringizni tezlashtiring. 94-052-0006. Avtomat, ha? Salomat bo'ling. Mana Nexia 3. Sotildim qaytdim aka. 1600 oldik. Yil necha? 13-yil 4600 ga olinibdi, barakasini bersin. Aka sotildim qaytdimi? Qaytdi. Nech puldan qaytdi, brat? 8300. Yil necha? Yil 18. Telefon nomeringizni tezlashtiring. 93lik 456-80-86. Mexanika, metani bor, ha? Propan. Propanda, davay. Navrotlari bor ekan. Sotildim qaytdimi aka? Qayt, nech puldan qaytdi? Savdo bo'lgan. Yil necha? 17. O'zlaringiz nech puldingizlar? 7800. Telefon nomerini aytib yuboring, to'ladigan odam ko'rib telefon qiladi. 94 qildik, 421, 24 qildik.
17 yıl 7800 aytilishi. Davay aka. Salomat bo'linglar aka. Sotilim qaytdimi? Aka sotilim qaytdimi? Sotilim qaytdimi? Nechaga sotildi? 3600 yil nechi? 9-yil davay aka. Nexia 200 rekord sena 3600 ga. Sotilim qaytdimi? Nechaga sotildi? 12200 yil nechi? 23 mi? 23 nechinchi pozitsiya? 3-chi pozitsiyami? Barakasini bersin. Mana 10x. Xo'p. Sotildim qaytdim aka. Nech puldan qaytdi? 13400. 13400 yil nechi? 222 texnos 21. Telefon nomeringiz? 91lik 821 3162. Nech puldan qaytdingiz akajon? 13400. 13400 21 ga 22. Metani bormi? Propanda, mayli. Mana. Aka sotildim qaytdimi? Nech puldan qaytdi? 5000dan. 5000dan yil nechi? 12. Telefon nomeringizni tezlashtiring. 93lik 768 6068. Davay akajon, mayli, salomat bo'ling. Xo'p, Spark avtomashinasi. Xullas, mana. Aka sotildim, sotildimi? Nechidan qaytdi? 1700dan yil nechi? 20. 20 davay akajon. 20700dan qaytdi. 13400dan Gentra. Sotildim qaytdimi? Sotilmadimi? Nech puldan qaytdi? Tormoz bosib o'tiring. Yo, darham. Narx qimmat bilanmi? Mayli akajon, salomat bo'lasiz. Mana. Tiko. Aka sotildim qaytdimi? Nech puldan qaytdi? 3900dan. Yil nechi? 2012. Telefon nomeringiz? 90. 512 400. Davay akajon, mayli, o'qiyil, salomat bo'ling. Matiz. Akalar sotildim qaytdimi? Yaxshimisizlar? Nech puldan qaytdi? 6000dan qaytdi. Yil nechi? 90 ya 2013 yili. 13. Telefon nomeringiz? 90 lik. Aha. 512 36 36. Tayyorlanib kelozmi? Telefon nomerini aytaman sizga deb. Aka salomat bo'linglar, o'qiyil. Mana. Sotilim qaytdimi? Sotilim qaytdim akajon. Nech puldan qaytdi? Sir bo'lmasa. 4800. Telefon nomerini aytib yuboring. Yili nechi? 14. 11. Telefon nomeringizni ayting. 90 lik. Ayting. 712 55 36. Ko'radi, agar olay ko'rlar bo'lsa telefon qiladi. Aka salomat bo'ling mana. Obunachilarimiz. Spark sotilim qaytdimi? Nech puldan qaytdi sir bo'lmasa? 7. 7dan qaytdi. Yil nechi? 16. 16, telefon nomer aytinglar aka. 98 lik 774 52 42. Davay aka, mayli. Salomat bo'linglar. Xo'p. Aka sotildim qaytdimi? Nech puldan qaytdi? 9300 gacha so'radilar, berilmadi. Yil nechi? 18. 18. Telefon nomer aytsangiz aytinglar. 99 lik 968 4777 avtomat Nexia 3. Salomat bo'linglar aka. Mana Nexia 3. Xo'p. Sotildim aka, qaytdimi? Nech puldan qaytdi? Ha, metani borligi uchun qaytdi. Ha, metans. Ha, telefon nomeringiz ayting. 90 lik. Ayting, ayting. 298 33 31. 31. Kodi nechilik? 90 lik. 90 lik kod. Mayli aka, salomat bo'ling. Spark. Aka sotildim qaytdim, yaxshimisiz? So'rg'iz yaxshimisiz? Hech puldan qaytdi, sir bo'lmasa. 10 mingga bermadim. Avtomat 2. 10 mingga bermadiz, ha? Yili nechi buni? 2019. 19. Avtomat 10 mingga bermadiz. Telefon nomeringizni ayting. 4-chi paket nomer ekan endi. Aha. 33 913 1330. Aha, mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar. Metani bormi? Metani bor. Tayyor. Gap yo'q akajon. Xudo xolasa baxt ochiladi buni, ishingiz bo'lmasa zerikmang. Mana Cobalt. Xo'p, aziz obunachilar, mana Buxoro avtomobil bozoriga ko'rib turibsizlar. Xo'p, qani Cobalt'dan so'raymiz. Assalomu alaykum. To'g'ri, yaxshimisiz? Sotildim qaytdim, to'g'ri? Yo'q, qaytdi. Nech puldan qaytdi? 13 yil. Yil 23, 24. 24. Pachka, telefon nomer aytib yuboring. 93 lik 454 25 52. Mayli, to'g'ajon, salomat bo'ling. Pachka Cobalt avtomat mana 13 yarimdan qaytgan. Sotilib qaytdimi? Nech puldan qaytdi? Yili nechi? 19. 19 18. Akajon, salomat bo'ling. 99 lik 93 lik 626 99 97. Avtomat metani bormi? Benzinda. Spark. Nech pulga sotdingizlar? Sağ olun. Sen moşu ne var kılınız? Sotamız aga, Cobalt ne bozamız aga. Salamat bilin. Davay Boburcu, salamat bilin. Hey. Hey, mana. İyi mi ne bizi mahalleye gitti.
Xo'p, qora avtomobil bozorida. Xo'sh, mashinalar ham anchagina kamaydi. Assalomu alaykum, bir ko'rsatayim sizni. Ko'rsatayim to'g'ri. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamaysizmi? Rahmat. Qanaysizlar? Rahmat. Yo, Instagram yo'q aka. YouTube'da. Aka sotilim qaytdimi? Qaytdi. Nech puldan qaytdi, sir bo'lmasa? Yo, narx bo'lmapti akajon. Narx bo'lmapti. Yil nechchi? 15. 15 ha? 8000 yo'q. Telefon nomer aytsangiz ayting. 97 830 01. Mayli aka. Salomat bo'lasizlar. Mana kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, Spark. Qora avtomobil bozorida.